Hurmatli gruppadoshlar, aziz hamkasblar, hurmatli dehqonlar, mana bugun 2025-yil 24 sentyabr kuni mana To'da qishlog'ida shu mosh ekilgan dalada turibmiz. Mana do'stimiz Abduvohid yangi texnologiya yaratibdi. Shu moshni o'rib yig'ib terish bo'yicha ilgarigi eski texnologiyasi ham bor edi, ilgarigi yaratgani. Uni yana ham takomillashtirib, unga yana ham bir ikkita yangiliklar kiritib, mana o'zimizni oddiy traktorda o'rish jarayonini ko'rsatib beryapti. Mana shuni sizlarga bir taklif qilamiz. Ko'rib, o'rganib chiqib, ma'qul kelsa, mana shu texnologiyadan foydalanishni yo'lga qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Mana hosilni nest nobud qilmasdan toza holatda, sifatli holatda yig'ishtirib olish uchun mana shunchalik mehnat qilindi. Mana bu yil dehqonchiliklarimizni mana o'rishni boshladik mana. Mana bu akamizga ham rahmat, mana traktorda o'rib beryapti. Mehnat qilib. Mana o'rish jarayonlari juda ajoyib. Qog'ozni o'ryapti, menga ma'qul o'rishi. Mana bir dona don to'kilgan yerga. Mana mana ajratib olaveramiz. To'plab o'rib ketyapti mana. Mana top-top. Mana bir dona to'kilgan yo'q, mana qayergacha borsangiz ham. Suvlarni qo'yib qo'yganmiz moshga, mana bir marta dori sab suv qo'ydik. Hasharotlarni tushirmadik. Xudo xolasa yaxshi natija bu yerlarimiz zo'r. 100% ga pishdi mana. Uzunligi ham yaxshi. O'nishda, o'nakda dona bor har bitta donada mana. Mana moshi bor odamlarga aytamiz, shu texnologiyadan foydalansalaring yaxshi. Mana ajoyib, zo'r. Havas qiladi odam ko'rgan. Ko'rgan odam havas qilyapti. Mana buni endi kombaynga tayyorlaymiz, xudo xolasa. Mana bular tayyor. Uchtasini bitta qilib 5likda to'planadi. Mana bunday qilib. Keyin kombayn donini ajratib beradi, xudo xolasa. Bir 2 kun, 3 kunda quriydi. Buni uchtasini bitta to'playmiz. Kombayn o'radi. Mana o'rib bergan akalarga ham rahmat. Shunchalik ishimizni yengillatib berdi bizni. Yaxshi. Yaxshi.